assalomu alaykum yulduz biografiyalar sahifasini davom ettiradi siz u insonni xafa bo'lganini kezi kelganda boshqa shou biznes vakillari bilan gap talashganini so'kinganini katta ehtimol bilan eshitmagansiz bugungi dasturimizda o'zining samimiy tabassumi va muxlislarga hurmati bilan boshqa shou biznes vakillaridan ajralib turadigan alisher Faiz haqida sizga noma'lum bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etamiz xonanda bastakor va shoir turdiyev alisher bahodirovich 1984 yil 27 yanvarda namangan viloyati chortoq shahrida tavallud topgan bolaligi chortoq shahrida o'tgan 6 yoshda chortoq shahridagi sakkizinchi umumta'lim maktabiga 1 sinfga qabul qilingan yoshligidan she'r yozishga ishtiyoqi baland bo'lgan hattoki uylardagi devorlarga ham she'r yozib yurar edi bugun uyimizda yoshligimda yozgan she'rlarim va yozuvlarim turibdi deydi intervyua ilk yozgan she'ri tog' bag'rida qizaloq terib yurar qizg'aldoq begona ko'z tegmasin taqib olsin ko'zmunchoq alisher fayzni xonanda bo'lishni buvasi juda xohlagan va bu yo'lda alisher turdiyevga yetarlicha sharoit yaratib bergan bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yillar davomida gler nomidagi musiqa maktabida dutorbas mutaxassisligi bo'yicha tahsil olgan ozodbek nazarbekov ijodiga bo'lgan qiziqish alisherni bo'lajak ustozi yoniga yetaklab kelgan ozodbek nazarbekovning topguncha ham qiynalgan so'z va san'at ustasi mirzabek xolmedov hozirgi madaniyat vazirini uyini topishga ko'maklashgan 2001-2005 <imansionate> birinchi ikki ming beshinchi yillarda o'zbekiston davlat konservatoriyasida o'qish bilan bir qatorda ustozi ko'magida mustaqil ijod qila boshlagan alisher akani ilk bor ikki ming beshinchi yil o'n beshinchi o'n oltinchi may kunlari ustozi ozodbek nazarbekov yuragimda kuylaganim sen deb nomlangan konsert dasturida katta sahnaga olib chiqadi va shu dasturda o'zining meni kechir nomli taronasini ijro etadi ustoz tarafdan men omadliman desam hech yanglishmagan bo'laman sababi ozodbek akam menga qo'shiq aytishni kuybastalashni o'rgatishdan tashqari hatto kattum shumlarni ham berib turar edi deydi yana bir intervyulardan birida 2007 yilda ko'ngil istab nomli ilk qo'shiqlar to'plamini alisher Faiz tahallusi bilan muxlislarga taqdim etdi 2008 yil 21-22 may kunlari istiqlol san'at saroyida umidim sendan nomli ilk yakkaxon konsert dasturi muxlislar olqishiga sazovor bo'ldi 2009 yilda nigohingga ol ikki ming o'ninchi yilda senga talpinib ikki ming o'n birinchi yilda yaxshiyam siz bor ikki ming o'n ikkinchi yilda sening bolangman nomli yakkaxon konsert dasturlarini muxlislarga taqdim etdi alisher fayz uch farzandning otasi o'g'li xolitbek zinnura va shirinxon ismli qiz farzandlari bor o'g'li holitbek futbolchi bo'lish uchun harakat qilmoqda va bu borada spartak jamoasi yoshlari orasida to'p surib kelmoqda hayot kichkina ko'rpaga o'xshaydi bir tomonini tortsang boshqa tomoni ochiladi deydi hayot to'g'risidagi fikrlarida ikki ming o'n ikkinchi yil yigirma yettinchi avgust kuni alisher fayz o'zbekiston respublikasi prezident farmoni bilan o'zbekiston respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvoni ila taqdirlandi bugungi kunda xizmat safarlari va to'y marosimlari bilan band shu bilan bir qatorda noodatiy qo'shiqlar ustida ham ishlamoqda deyiladi bizga yetib kelgan manbalarda qadrdon muxlis sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shundan iborat edi sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa bizni mehnatimizni layklar bilan qo'llab quvvatlaysiz degan umiddamiz kanalimiz statistikasiga ko'ra to'qson to'qqiz foiz tomoshabin bizga obuna bo'lmasdan biz qirayotgan materiallarni tomosha qilayotgan ekan bu yaxshi albatta shu to'qson to'qqiz foiz odam ham bizni kanalimizga obuna bo'lsa bizni kanalimiz yanada gullab yashnaydi shunday ekan kanalimizga obuna bo'lishni unutmang hozircha xayrlashamiz salomat bo'ling